Assalomu alaykum Chorixo'z obunachilari. Mana kecha chiqargan videomizdagi sigirimiz bugun tug'di. Shu tug'ishi boshlandi, birinma ketim. Estoniyadan kelgan Eston mana. Krasniy Pyostra deb noto'g'ri aytgan ekanmiz. Estoniyadan kelgan ekan sigirimiz mana. Bolasi semetal qo'yilgan ekan urug'. Ikkinchi qoringa tuqqan. Hozir mana yelindi. Yelin yo'ldoshlari tushdi. Yo'ldoshi deydimi? Mana sveji. Mana hozir yelilarini ham ko'rsatamiz orqamda. Sveji tushgan mana. Tuqqaniga 1 soat bo'ldimi, bo'lmadimi bunga? Qancha bo'ldi tuqqaniga? 2 soat bo'libdi tuqqaniga, hurmatli obunachilar. Mana bolasini ham hozir yonidan ko'rsatamiz. Eston. Bolasi mana. Semetal uzoqchi qo'yilgan ekan. Nima deysiz?